mana bularni egalarini ko'rmadik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari va bizni kuzatib boradiganlar. Xudo xohlasak, o'tgan hafta bozor boraman o'zim ham. Xo'p, o'tgan safar bozorga kelmagan bo'lsangiz, xudo xohlasa bu safar keldik. Bugun 26 may 2024-yil. Jizzax Osiyo mashina bozoridan xudo xohlasa videolarni boshlaymiz. Ina bo'lsa sigirlar hammasidan xudo xohlasa ko'rsatib berish harakat qilamiz. O'zimizda ham o'zaro akalar bilan ishimiz bordi, narsa olishimiz kerak edi. O'shani birinchi hal qilib olaylik, bitta ko'rib keyin xudo xohlasa buyog'ini gaplashib o'taveramiz. 59 navozcha 59 ertalabki bozor 5:30 bo'ldi soatimiz 59 ga ketibdi bu 59 5,900,000. Xo'p, xudo xohlasa akalar ukalar videolarni boshlaymiz. Alana kabinovan ena bolalardan videoga olamiz. Bugun 5:30 ertalab vaqtli kelganmiz, o'zimizni muhim ishimiz bor edi, shuning uchun to'g'ri tushunasizlar. Assalomu alaykum. Amakijon yaxshimisiz? Biz bloger. Bu ina bola nechinchi tug'ishi xudo xohlasa? 3-chi bola. 3-chi bolasi, ha? Hop, 3-chi bolasi ekan mana bu. Bolasi navozcha xudo xohlasa? Aha, navozcha. Necha litr suti bor xudo xohlasa? 8 litrli suti chiqadi. Aha. Hali bozor qilmadimi hali? Yo'q. Hali bozor qilmadi. Chama qancha xudo xohlasa? 12 kilo bo'lsa, anasi bo'lsa, barakasini bersin. 12 millionlar akalar, hali bozor ichim qilgan yo'q. Shuning uchun bozor qilganmi, qilganmi bitta so'raymiz, bitta ikkita akalar savdo qilyapti bular. Mana bu yerda ham savdo bor. Qo'shim beraman men, ay aka. Men ham qo'llayman. Bas, yo'q, unaqa omon endi chiqmay, chiqsa mana, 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 bor bor. Yo'q, yo'q. Omon, bor bor. Men aytdim, bor bor aka, bor. Shu bo'ldi, omon. Omon, bor bor aka. To'lib tashib ketdim. Savdo ham saqal tulpagancha ketdi. Baraka ketdi. Men aytdim-ku, mayli men. Og'irlansam beraman deb bor bor aka. Bor bor aka. Yo'q, yo'q, men aytdim hammasini oldim aka. Jon, omon. Omon jon, go'jon. Omon. Aytdim men aytdim. Men aytdim bor bor aka. Hop, akalar adashmasak mana shuni savdo qilishyapti. Hozir yana bir so'rab o'tamiz akadan. Nech pulga ketdi aka? Nech pul bo'ldi aka? 12,100. 12,100 ga mana bu sotildi ina bola. Bu nechinchi tug'ishi ekan katta aka? Birinchisimi? Hop, birinchi tug'ishi ekan 12,100 ga xudo xohlasa mana shu ina bolalar ketdi. Davom etamiz, davom etamiz. Amakijon 12,100 ga ketdi. Yaxshimisiz, savollaringiz yaxshimi? Nechinchi tug'ishi bu? 3-chi bola. 3-chisi, bolasi nima? Navozcha. Navozchami? Aha, necha litr suti bor xudo 8-10 litr suti. 8-10 litr suti bor. Aha, bozor qildimi kimdir? 13 million qildi, bermadi xudo xohlasa. Chama qancha? 15. Barakasini bersin. Hop, amakim 15larni o'ljallayapman debdilar, 13 qildi bozor, bermabdilar. Ana bir de hem savda bulayıptı. Assalamu alaikum. Kattaki. Yaşımsız. Biz YouTube'a video koyalımız. Bu neşinci tokuşu da olası? Beşinci balası. Beşinci. Sen bola turgoçu mu? İlk ek mi? İlk ek. Aha. Neçin litre su bu? 8 litre. 8 litre su bu. İrtayık iç. İrtayık içke 8 litre. Beşinci tokuşu. O zanaklarını mı soru utamız? Kanç akıldı bu zor? 200 gram 13. 200 gram 13 ha? Barakasını besin. Çama kanca. Tanıdan mı o da olası? 13'ten. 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 Barakasını besin. Çarçamayın. Ana mana bu yerda debdi savdo qilyapti. Akalarimiz mana shu ina bolalarni savdo qilishyapti. Aka nechi pul qilyapsiz? 12,200. Barakasini bersin, nechinchi tug'ishi ekan? Birinchi bolasi. Barakasini bersin. 12,200 akalar. Birinchi tug'ishi uni ham.
Boya yan kurdlar ya 12 milyon kılıyordu birinci sene. 12 yarım kılıyordu. 12 yarım kılıyordu. Boya 12 yarım kılıyordu. Boya 12 yarım kılıyordu. Çerçeve mi? Çerçeve mi? Ana o bir gene hudut. Çerçeve mi? Assalamu aleyküm. Katta ke? Yaşımızız. Sağolun yaşım. Nişin işte kuşu bu? Oltinsi? Barakasını bilsin. İrkeği mi? Rokocu mu? İrkeği ki ha? Aha. Bu çiğ kuşu bu? Bu çiğ kuşu bu. Kaçı kuşu bu ki? 3 litre. 3 litre su çıkardı et bile. Aha. Bozor kıldı mı? 10 milyon. Barakasını bilsin. Bozor 10 milyon kutu akeli. Assalamu aleyküm. Katta ke? Çerçevantizm. Sağolun yaşım. Nişin işte kuşu bunu? Akam neşin soğuşturduğum bilmiyemem deyirler. Düşünmeyemem de ki üyeliyle bile deyişeyipti. Hop susuzlar. Ne soru utan susu. Kança çıkarken havarız yok mu? Üzeri aitmadı mı? Evet. Nasıl aitmadı? Tür ettirince çıksa gelin. Bolası değil mi? Urgoçu mu? Urgoçu. Aha. Kança kaldı bu zor. Hoş geldin. Hoş geldin. Hop akam hoz gibi hala bu zor koma yaptılar. Çama kança çama. Çama bu var 10 mu 12 mi? Hazır değil mi? Bize 10 zekatlar var. Bara gazını bilsin hop. Katta ke sotildi mi? Sotildi mi? Savda kılıyıptı. Aha kança kılıyıptı da? Biz YouTube'ya fakat. Hop çerçemeyle. Ota assalamu aleyküm. Yaşımsız sorular yaşımsız. YouTube'ya reklam açıbız. Aha. Aha bu nişinçli kuşu yok ya. Bu 4-nji bolasi. Bu 4-nji bolasi, ha? Urg'ochimi? Erkak. Erkak ekan bolasi. Xo'p, nechinchi tug'ishi? Nechinchi dedingiz? Bu 4-nji. 4-nji, ha? Necha litr suti bor? 6 litr suti bor. 6 litr suti bor. Qancha qildi bozor? Bozor 12200 qildi. 12200 qildi, ha? Erkak bolasi. Ha, barakasini bersin. 12200 qildi bozor. Bana böyle sağlığa buluyor düşünürsen o kütüyle. Akın ne şey kılıyıp dilen? 5600. Buna? Bunu mu? Barakasını bilsin. 5600 kutu. 5600 bin kılış yap deken bana bunu. Sıkırımızı diken çağırak. Bolası. Bolası erkeğiyken. Akacım assalamu aleyküm. Yaşımızı sorulacağız yaşım. Niçin çıkışı bunu? Üçüncü bolası. Üçüncüsü ha? Bolası erkek yiyken mi? Urgoç. Urgoç mu? Ha, bolası urgoç yiyken. Alkındıklar şu an. Kaçı sütü bol bunu bolası? 6 litre. 6 litre ha? Bozu kıldı mı? Ha? Kaça kıldı? 11 yarım. 11 yarım kıldı. Barakasını bilsin. Kaça ile çama? Kuramız. Kutar gana kutu olası. Barakasını bilsin. 11 yarım kutu bozu var. Ana şu akamdan bu video göreli. Akas, selamu aleyküm. Oğlum ben yaşlımsız. Nişinci doğuşu bunu? 6-nji bola ev adashmasa. 6-nji ha? Bolasi erkak mi? Bolasi o'kizcha. Aha, o'kizcha. Qancha qildi bozor? Endi, ha, bozor ham. Endi. Ha, ha, chamala qancha qildi olasa? 12 deyapman. 12. Barakasini bersin. Charchamang. Omadingizni bersin. Ana bozorimiz. 8.5 Nima deyin? Nima deyin? Aka assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lar yaxshim. Bu ina bolalar necha tug'ish ekan buni? Inas. 2-chi tug'ish. 2-chisi? Aha. Necha tug'ishdi bog'da olasiz? 4 tala sütü var. 4 tala var ha. Bolası erkeği mi? Ha, navası. Navası. Bozor kıldın mı? 10 milyon 200 bitti. 10 milyon 200 kıldı ha. Para gazını bilsin hake. Hocam huzur ha. Kutu gidelim. 10 milyon 200. Assalamu aleyküm. Katta ke? Yaşınızı? Sorular yaşınızı. Çaçamadıyız mı? Yok yok. Bu kadar mı oldu olayımız? Qancha qildi? Nima qildi buni? Ina bola, qaysi bir ina bola? Yo'q, bu yakkami. Ina bolam. Mana buni bolasi bumi?
bo'lmaydi. Kichkinasan, kichkinasini bo'lasan. Aha, qancha qildi bozor? 8 million 200 qildi. 8 million? 200. 200 ekan? 4-chi bolasi. 4-chisi. Qancha suti bor ekan buning? 5 litrgacha suti bor. Yashay. 8 million 200. Aha. Buni kattani nima qildi qora? Aha. 7 million 800. 7 million 800. 2 million 800. 7 million 800. 13 yil o'qishdingiz? 3-chisi. Ha, barakasini bersin. Charchamayin. Amaka, assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Faqat YouTube'ga narxni o'limni tanishtiribmiz. Nechi ishdi qo'shib buni? Bilmayman. Nech pul qildi bozor? 11.5. 11.5 barakasini bersin. Nechi ishdi qo'shib bilmayman debdilar, 11.5 qildi bozor. Mana shu 3-chi, 2-chi. Yana ham ko'raramiz. Mana shu akamdan ham to'yga kelsak, akajon assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Birinchi tug'ishimi xudo xolasa. Birinchisi. Bolasimi, urg'ochimi, erkakmi? 9 bolasi. 9 ya? Aha. Sut bormi xudo xolasa, yo'q, bolasi tagida yurtdim faqat. 5 litr. 5 litr, ha? Ey, yashang. Qayerdan olib u? Arnasoydan. Arnasoydan qancha qildi bozorimiz? 10.5. 10.5 qildi, barakasini bersin aka. Ana bolasi. Buni nima qildi akajon? Nechinchi tug'ishi? Buniki ham birmi? Birinchi tug'ishi. Buniki ham bir. Bolasi ham 9 ya, kattagina ekan. Buni qancha qildi? 13. 13 qildi, barakasini bersin aka. Birinchi tug'ishi ekan, 13 million qildi bozor. Bir 3-4 litr suti bor, ha, xolasa. Barakasini bersin. Aka, assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Bu nechinchi tug'ishi bu? Ikkinchisimi? Birinchisimi? Ikkinchisimi? Ikkinchisi. Biz ham ancha opitni bo'lib qolibmiz. Ha, aniqmi? O'zi ikkitasiga birinchisimisan? Ha, dillarda akam. Biz ham sen opitni bo'lib qolibmiz. Bolasi nima? Bolasi urg'ochimi? Bolasi urg'ochi. Aha, qancha suti bor? Orqa qancha? Ega buda bu kishi. 3-4 litr bor. Qancha qildi bo'zi? 2 kam 8. 2 kam 8. Barakasini bersin, akalar. 2 kam 8 qipti. Xudo xolasa yibishdan muammosi yo'q, ha? Yo'q. Barakasini bersin akalar, charchamanglar. Rahmat. Akajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bu ham sizdanmi? Intervyu bera olmayman. Avg'oy, menga anaqasan aytsiz bo'ldi. Intervyu bera olmayman. Bu 2-chi. Bo'l, nechmi qildi bozor? Bilmayman, hali endi kelgan. Xo'p, endi kelibdilar akam, hali bozor qilmayapti hech kim. Mana bu otni ham ko'rsataylik. Ot sotildimi akalar? Kimdan ekan? Akalar, ot kimdan ekan? Assalomu alaykum. Nech pul ekan? Bo'ldi bular akajon. Xo'p, akalar, egasini ko'rmadik. Egasini ko'rmadik. Mana bu tarafda ham to'ycha. Ha, bu tarafda yana bitta turibdi. Xudo xolasa egalarini topsanglar, undan ham syomka qilishga harakat qilamiz. Xo'p, akalar, yerda ishimiz bo'libdi, akalarni oldiga bir o'tib kelsaylik. Xudo xolasa, navoshalarni, ina bolalarni ko'rsatdik akalar qo'ldan kelgancha. Endi navoshalardan 2-3 ta so'm olaylik. Bugun ozroq vaqtimiz kam, hasharimiz bor, o'shanga ketmasak bo'lmaydi. Aka, qancha qildingiz? Assalomu alaykum. 5.5, barakasini bersin. 5.5 akalar. Navoshadan boshlaymiz. Assalomu alaykum, aka, ko'rmang. Savdo qilasizlar? Yo, hangimami? Yo'q. Qancha qilyapsiz, aka? 50 ga kelishak, yo'q, 57 kelishak qilyapti, berib yo'q. Ha, barakasi bersin, aka. Ularmi odam hozirgi amakim 52 qilyaptilar ekan, bozor 57 ham 58 ham qutib yurmaptilar ekan. Aka, assalomu alaykum. Qaysi birini savdo qilyapsiz, uzrku? Uchalasi bitta joyda. Qancha qilyapsiz? 15 million. 15. Barakasi bersin, aka. Hop, uchalasi bitta joyda 15 million. Aka, assalomu alaykum. Qachamadingizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Navosi ham xudo xolasa. Qancha qildi bozor? Qancha qildi akalar? Assalomu alaykum. 6.5 so'raydi. 6.5 so'raydi-da. Barakasini bersin. 6.5 chama qancha? Hali vaqt bor-a hozir. Hali chamani aytishga hozir. Hali chamani, chamaga hozirroqqina vaqt bor. Akalar, barakasini bersin. Akajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bozor qancha qildi? 10 qildi. 10 qildi ikkalasini? Bitta joydami? Chama qancha qildi xolasa? 5-5 qo'y savdosi beraveramizmi? Barakasini bersin. Bu ham 10 qildi akalar.
Ha, mana endi sal kattaroq kattaroqlarga o'tamiz. Qunajillar bor-da, qunajillarga ham o'taylik. 40 bor. Mana shu qunajinchani olar endi. Qaysi birini? Kepka, kepkali, aha. Kepkani bor, so'rang. Aha. Sizga chiqaring, aytib qo'ying. Ha, uzarni olmaymiz aka, xafa bo'ladilar. Uzarni emas. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, hoz. Rahmat aka. Ha, xuddi shunday aka. Hozir. Aka, assalomu alaykum. Chashamadlaring kimdan ekan bu? Ish pul qildi bozor. 5.5. 5.5 qunajini? Qunajini 5.5. Qanchalar bir 8 oy 9 oylik bo'lgan qiz olasan? 5. Barakasi mesin aka. 5 qildi dedingizmi? 5.5 ha? 5.5 ha? Barakasi mesin aka. Sog' bo'ling. Aka, assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Bu qunajimi navoschami? Qunajini? Qunajini tarafdagi biz. Qancha qildi bozor xudo xolasa? 4.5. 4.5 qildi? Hop, 4.5. Bu necha oylik bor aka? 1 yoshga to'lmadimi hali bular? Ha? O'tgan, ha? Ha, o'tgan. Qayerdami ular? Ko'rpasoy. Ko'rpasoy. 4.5 qildimi? Barakasini bersin aka. Chama qancha? Taqdir qilgan, ha? Barakasini bersin. Hop, yana bitta qunajindan. Akalar, assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz, sog'lasiz, yaxshimi? Bozor qancha qildi buni? 5 million qildi. Hop, mana buni bozor 5 million qildi. Hop, akalar, hozircha endi chamani aytmaymiz. Bir ikkita akalarimiz sal xafa bo'libdi. Akajon, rahmat. Assalomu alaykum. Aka, bormi, yaxshimisiz, sog'lasiz, yaxshimi? Nech pul qildi bozor buni? 59 qildi. 59 qildi. Barakasini bersin. Bu hali qo'shmagan? Yo'q, yo'q. Barakasini bersin. Buzovcha hali. Ha, mana bu yerda ham savdo bo'libdi. Endi babaraka deb beringiz. Yering endi aka. Ey, ko'rdingga bay qarang. Bitta ajrash sotqaningizdan bu yer bayram. 48 dam. Ey, aka. Hamma menga dushmanlik qo'shib ketyapti. Hamma narsa kiratman qo'yib ketdi meniga. Ustam aka, o'r ustam aka. Sotib qo'l beraman deb aytdi. Bo'ldi mana qo'l ber. Ha, hali. Ey, to'g'ri qo'l beraman men. Yeratdan keyin jajal-jajal. Aka, u men. Ustam aka. Bitta singalchi bitta gapiradi, mana so'ng. Singalchi bitta gapiradi. 7 gapiradi. Aka, 47 dan mana shular ketyapti. Bo'ldi mana. Ey, bunga qo'ying, 48 sin, aka yuzimdan non to'lingman. Rostini berasiz, berasiz. Yering endi, endi. Yering. Voy, mana nima gapirsan? Mana nima gapirsan? Ey, shu yerda sotib qo'ysan, o'tmaydi hali bu. Mana ko'ramadim mayli, shunday. Yering endi. Bitta gapirib o'tmaydi. Aka, assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Sog'lasiz, yaxshimi? Nech pullarni qilib bo'lsinmi? 5.58. 5.58 a? Barakasini bersin. Assalomu alaykum. Kattaga charchamadingizmi? Sog'lasiz, yaxshimi? Nech pullardan qildi bozor? 4.5 turdan qilyapti. 4.5 turdan, bitta joyda qildimi? Bitta joyda turdan qilyapti. Turdan qildi. Barakasini bersin. Charchamayman akajon. O, bir joyda tur, turmni 200 dan ham bo'libdi akalar. Qunajinchalar. Qancha qildiga? 5.600.000. Barakasini bersin. O, mana katta qizildi 5.600.000 qildi. Aka, qanchalar qildi, qanchaga bermadingiz? 56 qilyapti savdo berganingiz. Ha, buni sutunchi. Bunisini hali savdo qilmadim. Narxini 47 deb so'raydi hali berganingiz. Ha, barakasini bersin aka, 47. Aka, nech pul qildi buni bozor? Assalomu alaykum. 4.700.000. Barakasini bersin. 4.700.000 bu ham. O, mana bu yerda yana savdomiz bo'libdi akalar, odam ko'p sal. Kattaga nech pul qilyapsiz? Barakasini bersin. 5.5 million, lekin zo'r narx. Olarmi odamga? Olarmi odamga 5.5 zo'r narx. Hop, ana endi akalar, navosiyalardan xudo xolisa o'tamiz, navosiyalarga ham o'taylik. Mana shuni bir so'rab o'tkitamiz aka. Aka, qancha qildi bozor? Assalomu alaykum. 65 qildi. 65, barakasini bersin aka.
16-chi yana bitta 65 akalar. Aka qancha qildingiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Barakasini bersin aka. 4 million qutdilar ekan mana buni. Aka navoslarni olib olasiz? Navoslar emas. G'unajinlarmi? Ha, g'unajinlar oxir ekan. Qanchadan qildi bozor? Bozor hali qilmadi. Xo'p. Akalar g'unajinlarni oxir ekan, u taraflar endi navosdan boshlaymiz. O. 6 million qilib degan ekan. Navoscha. Aka assalomu alaykum. Bozor ish qilibdi buni, uzr. 10 barakasini bersin aka. O, mana buni 10 million qilib degan ekanlar. Bo'ylari 1.20 lar bor taxmini. Endi kilogrammini bilmayman akalar. 2 kilo, 2 kilo ko'rak chek. Ay, yo, qo'ying aka. Aka assalomu alaykum. Bozor qancha qildi? 6.5. 6.5 qildi. Xo'p, bu birga to'lmadimi hali? Birga to'ldi, ha? Qayerda moli? Ha? Bobur. Boburdik, ha, o'zimizni Jizzax Boburda mashina moli. Uzr, biz mashina bozorida yurib, mashina bozoriga o'rganib qolibmiz ancha. Aka, barakasini bersin. Aka, u nima qilyapsiz? Assalomu alaykum. Nechta qildingiz? İkide kattasını 200 gram 13 milyon. İkide kattasını 13 milyon ha? 200 gram. Barakasını bilsin. Atacan özür. 13 milyon. Neç mi kıldıyız? 8.5. Barakasını bilsin. 8.5. Sotken odam gibi mi ol? İki odam gibi mi? Barakasını bilsin. Pazarda bu ne ama? Aka assalomu alaykum. Nech pul qildi bozor? 8200. 8200 ha? Bermadi savdo olasi. Chama qancha? Mana egasiga sotibdi. Ha, savdo qilishibdim. Ha, barakasini bersin. 8200 ming qildi mana buni. Aka bu 1.5 da borib qolgan ha, yo'q. 1.5 la bor. Xo'p, bu uylari 1 metr la bor akalar. Birdan sal o'tmasa, 1.20 la chiqadi nasib bo'lsa. Assalomu alaykum akalar. Nima qildi? Nech pul qildi aka? Hali qiga yo'q. Aha. Endida. Endi, xo'p, barakasini bersin. Hali uzoq qilishmayapti. Aka, assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Savollar yaxshimi? Bozor qildimi? Nech pul qildi? 8.5 ha. Barakasini bersin aka. 8.5. Bu aka 2 yoshga bormagan hali. Yoshga hali bormagan. Aha. Ya, tushmaysiz aka. Rahmat aka. Oh, mana buni ham ko'rib turamiz. Aka, assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Savollaringiz bo'lsa, faqat buni uyga olyapmiz. Aha, bozor qancha qildi? 8.5. 8.5 qildimi? Barakasini bersin aka. Chama qancha? 9-da. 9-da. Barakasini bersin aka. 9-da, xudo xolisa. Chama 9. Ana bir ikkalasini ham bir videoga olib qo'yaylik. Katta aka, assalomu alaykum. Siz ham ikkalasi ham? Yo'q, buni yigit. Aka, siz hammi? Assalomu alaykum. Qancha qildi bozor? 10.5 qildi. 10.5 qildi. Barakasini bersin. Qanchalar chiqadi? Anaqa yoshi qanday ekan buni? Yoshi 2 o'rgan. 2 yoshga borgan, ha? 2 yosh. Aka, barakasini bersin. 10.5 dedingizmi? 10.5 qildi. Bozor 10.5 qildi. O, bo'ylariga kelsak akalar, 1.20, 1.30 atrofi bor. Endi kilogrammini bilasizlar, biz bilmaymiz. Aka, unisini nechta pul qildi, katta aka? 8.5. Barakasini bersin, 10.5ga 8.5. Bunisi degan anchaga semizgina ekan. Qo'jon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Savollar yaxshimi? Qancha qildi bozor? Savdo qilishibdim. Barakasini bersin, charchamanglar.
yerdan chiqmaydi. Boshlaydi. Aka, nima qilyapsiz? Barakasini bersin. Ikkovmi? 15 yarim. Mana bu ikkalasi 15 yarim. Mart bo'ladi-da Dostona aka, nechpa qildi? Assalomu alaykum. Mana 10 yarim million pul bo'layapti hozir. 10 yarim million naqdiga xudo xolasa. Naqdiga, shunday. 10 yarim million barakasini bersin. Bura Dostona aka. Hadi aka, nechpa qildingiz? 100 kam 9 million so'm. Barakasini bersin. 100 kam 9 million. Aka, bu sizdanmi? Bizdan. Assalomu alaykum. YouTube'ga video qo'yibmiz. Aha, qancha qildi bozor? Bozor 27 qildi. 27 ikkalasini, ha? Ikkalasini 20 edi. Bitta-bitta qilmadimi? 27. Bu 2 dan o'tgan, ha? Aya, 2.5. 2.5 ishlab bor. Barakasini bersin aka. Navva so'ragan akalarga. O, mana shuni ham ikkitaga sirt bergan, mana buni ham videoga olib qo'yaylik. Kattaga assalomu alaykum. Charchamadingizmi, sog'lajasizmi? Bozor qancha qildi? 11. 11 qildimi? Barakasini bersin, 11. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Uzr bezovta qilaman. Qancha qildi bu uzr? 11 million 700. 11 million 200, ha? 700. 700. 11 million 700. Bermadingiz, xudo xolasa. Qancha qancha? 12 dan ustiga beramiz. 12 dan ustiga. Barakasini bersin. 11 million 700 qildi. Akam bermabdilar. Bu yari 1.30 ga chiqadi narsa bo'lsa. Anchagina kattadan ekan. Balkam adashib ketgandirman, kommentariyda yozib ketasizlar akalar. 12 milyon 11 milyon 700. Aka, bozor qancha qildi? Assalomu alaykum. 10 yarim. Barakasini bersin. 10 yarim. Qancha yo'ldingiz aka? 76 ga oldim. Barakasini bersin. Mana bu 76 ga savdo bo'pti. Qanchaga berdingiz? 76. O'tin pulni olib. Buni nima qilyapsiz? Assalomu alaykum, assalomu alaykum aka. Ko'rmaysizlar, sizlar ko'rinmaysizlar. Nima bo'ldi, ikkovni savdo qilyapsizlar? Qancha qildingiz? 12.2. Barakasini bersin. 12 million 200 ming. Ana shu yerda akalardan bir ikkita uchta video olaylik akalar. Keyin xudo xolasa qo'y bozoriga o'tamiz, qo'y bozorda ham. O'zimizda ishlab bor, xudo xolasa erda ham bir ko'rsatib o'tamiz. Akajon, assalomu alaykum. Nech pul qildi bozor? Bozor 10 million. 10 million qildi. Barakasini bersin. 10 million so'm. Xo'p, aka. Bulari 15, 20 lar chiqadi narsa bo'lsa, 20 dan ham balandroq ekan. 20 dan balandroq. Barakasini bersin aka. Bu kimdan aka, yanga? Assalomu alaykum. Sizdanmi? Nima qildi bozor, nech pul qildi? 16 bar kam deb aytyapti. 16 kam. Xo'p, hali savdo qilishmayapti, 16 bar kam. Ko'rasizlar. Nima?
Aka nechpul qildingiz? Qaysi birini qilyapsiz? Nechpul qildingiz? 200 kam 12 million. 12 million. Barakasini bilsin aka. 200 kam 12 million. Aka nechpul qildingiz? Barakasini bilsin. 16 million 200 mingga savdo qildim mana ona aka. Aka qaysi biri sotildi? Qaysi biri sotildi? Qancha ketdi aka? Mana olami? 12 millionga mana bu ketibdi akalar, mana tutildi ham sanaganlarni ko'rdilaring akalardan. Ana shunisi. 12 million. Bermadingiz. Hop, akalar, mana bu o'zimizni biratni moli, o'zimizni qo'ni qo'shni 12.5 qildi. Bermadingiz. Qiziqqanlar mobodo chiqib bo'lsa, avvalasi shu bo'lsa ketaverasin. Ko'targaniga anasi bo'lsa. Hop, ko'targaniga ketadi debdilar akam. 12.5 million qildi akam, bermabdilar. Barakasini bersin. Charchamang. Xo'sh, akalar, xudo xolisa yo'ldan uchraganlarda yana olamiz. 27-30 minutda salkam video bo'lib turadi. Shunda bitta ikkitalar bor. Aka, assalomu alaykum. Bozor qildimi? Bozor, ha. Qancha qildi? 10 million so'radi. 10 million so'radi, ha. Barakasini bersin. 10 million so'rabdi akalar mana buni. Bo'ylari 1.30 dan ziyodroq. 1.35 da chiqadi nasib bo'lsa. Ko'rasizlar, itlar anchagina bor. Bunaqa arriq emas, semiz emas. Aka, bu sizdanmi? Qancha qildi? 12 million. Barakasini bersin aka. 12 million. Bir bo'ylari 1.30-1.35 lar bor aka. Barakasini bersin. Rahmat aka. Aka, assalomu alaykum. Uzr, bezovta qilaman. Bozor qancha qildi? Aka, nechi pul qildi bozor? Barakasini bersin. 13 million qildi aka, buni navbasida. Akajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lajasiz? Bozor qancha qildi? Savdo bo'lmadi. Hali savdo bo'lmadi, ha? Chamalar qancha narsa bo'lsa. Chama qancha chama? Chama. Qancha deb turibsiz? 16. 16, ha? Barakasini bersin. 16 million so'rayaptilar ekan, amakam. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bozor qancha qildi? Hali qilmadi. Chama qancha so'rayapsiz? 22 deb. 22, ha? O, mana buni ko'rsatinglar akalar, bo'ylari 1.5 lar bor. 22 so'rayaptilar akam. Hali bozor qilmabdi. Mana buni sizga ham ko'rsataylik. Aka, qancha qildingiz? 22. Barakasini bersin. Xo'p, ularmi odam 22.5 qilyapti mana buni. Aka, bozor qancha qildi? Assalomu alaykum. 5 million. Barakasini bersin. Uzr aka. 15 million mana bu. Xo'p. Oldim aka, 22.5 qilyapti ekan. Barakasini bersin. Xo'p, akalar, xudo xolasa videolar tugatamiz, navbatlardan xafa bo'lar yo'q. Bir safarga. Qaysiga aka? Aha, xo'p aka. Xo'p, akalar, xafa bo'lar yo'q, to'g'ri tushunasizlar. Qo'ldan kelgancha video qildik. Ana endi qo'ylarga o'taylik, ozroqqina bugun hasharli ishimiz bor, ma'zur tutasizlar.